O'z ustida ishlaydigan va hamisha yuksaklikka intiladigan shaxs uchun tajriba almashish rivojlanishga ulkan hissa qo'shadi. Shu bois ham Ellikqal'a tumanida tuman hokimi o'rinbosarlari, qishloq xo'jaligi mas'uli vakillari, aloqador korxona va tashkilotlar rahbarlari, ovul fuqarolar yig'ini va mahalla fuqarolar yig'inlari raislari hamda hokim yordamchilari uchun kuni kecha tajriba almashish tadbiri tashkil qilindi. Tuman hokimi Valijon Batirboyevich Niyozimbetov boshchiligida o'tkazilgan tajriba almashish tadbirda tuman hokimi o'rinbosarlari, O'zbekiston mahallalar uyushmasi Ellikqal'a tuman bo'limi mas'ullari, tumandagi ovul va mahalla fuqarolar yig'inlari raislari va hokim yordamchilari ishtirok qilib, dastavval tuman hokimi Valijon Batirboyevich Niyozimbetov mahalla tizimi bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarga vijdonan yondashib, xalq farovonligini ta'minlashga erishish, samaradorlikni oshirish kerakligini qayd etdi va bu borada barcha ovul va mahallalar bir-biri bilan tajriba almashib, hamisha o'z ustida ishlab, xalq manfaati yo'lida xizmat qiladigan yangi loyihalar ishlash lozimligini ta'kidladi. Ayniqsa, ayni kunlarda amalga oshirilayotgan g'o'za parvarishi, bog'dorchilik, chorvachilik xo'jaliklarida amalga oshirilayotgan ishlar, ishlab chiqarish korxonalari faoliyatiga e'tibor berib, dalaning o'ziga borib, bu bo'yicha o'rganish olib bordilar. Tumanning yangi obod fermer xo'jaligida o'tkazilgan tajriba almashuvidagi seminarda paxta parvarishi bo'yicha fikr almashdilar. Ushbu fermer xo'jaligida 40 gektar yer maydoni paxta parvarish uchun ajratilgan. Paxtalar hozirda gul ochgan. Dala chetlaridan ham samarali foydalanilmoqda. Tuman hokimi barcha ovul va mahallalardagi fermer xo'jaliklari ekin maydonlarda dala chetlardan unumli foydalanish lozimligini aytdi. Seminarga tashrif buyurgan Toshkent Davlat Agrar universiteti professor o'qituvchilari ham umumiy qishloq xo'jaligi bo'yicha o'zlarining fikrlarini bildirib, amaliyotda qo'llash mumkin bo'lgan samarali tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Yig'ilganlarning barchasi qo'llarini duoga ochib, qishloq xo'jaligi bo'yicha yetishtirilayotgan mahsulotlar barakali bo'lishini, xalqimiz dasturxoni to'la-to'kis bo'lishini tilashdi. Bunday tajriba almashuv tadbiri natijasida ovul va mahallalarda obodlikka yuz tutish va aholi farovonligida ta'minlashga erishish borasidagi fikrlar almashildi va bu barcha uchun zarur va foydali bo'la oldi deb o'ylaymiz.